Melor ismi bildan yengilik. Endi bizda 10 yillik tajribaga ega interyer mutaxassislarni jamlagan holda Sebzordi showroomimizda interyer xizmatini yo'lga qo'ydik. Kelib baho berishingiz mumkin. Bu sizga interyer dizaynini chizganda xuddi o'sha mebellari bilan qanaqa ko'rinishi bo'lsa, xuddi o'sha narsani yasalishiga olib keladi. Ushbu xonadonimiz O'zbekim turar joy kompleksida joylashgan bo'lib, bu xonadonimiz 60 kvadratli joyga joylashgan. 10-chi qavatda joylashgan. Bu yerda planirovkasi bilan tanishtiramiz va shuni sizlarga ko'rsatib boramiz. Buni qurilishlari bilan birga olganmiz. Bu yerga katta shkafni mo'ljallaganmiz. Bu bir xonaligi mo'ljallab qilinmoqda. O'shaning uchun bu yerga katta shkafni mo'ljallaganmiz. Bu yerdan vodopad bo'ladi, zona ajratish uchun va kiraverishimizda o'ng tarafga oshxona mebelini loyihalashtiryapmiz. Bu yerda oynali eshik bo'ladi, hidlarni to'sish uchun. Va bu joyimizda asosiy zalimiz, o'tiradigan studiyaning zonamiz bo'ladi. Bu yerda devor bilan to'sib turib, bu yerda ichkarisini spalni, bu yog'iga sanuzilni joylashtirishni mo'ljallaganmiz. Endi buni loyihalari, qurilish jarayonlarini biz bilan ko'rib borishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar.